Assalomu alaykum, 8 TV telekanalining aziz tomoshabinlari hamda mazali taomlarni sevib iste'mol qiluvchi do'stlarim, sizlar bilan Rufat Abdusharipov efirda esa har doimgidek omadli dastavka ko'rsatuvi do'stlar. Bugun kostyum juda ham qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman, chunki bugun kostyumda kim qanday taom bitiradi, hozircha bizga ma'lum emas. Bizni kostyumimizning bosh qahramoni har doimgidek 11.1 ustasiga o'z minnatdorligimizni izhor etib qolamiz hamda Leon kafesiga ham alohida tashakkurlarimizni izhor etib qolamiz do'stlar. Mana do'stlar, sizlar ham bosib ketishdi, mana gaplarimni ayt. Xo'p, yaxshi, bizni mana shunday kiyimlar bilan ta'minlayotgan polo do'koniga ham alohida minnatdorligimizni izhor etib qolamiz. Qaytgancha polo do'konida yana bitta ajoyib yangilik bor do'stlar. Agarda kimda-kim mana shu polo do'koniga tashrif buyursa va omadli dastavka ko'rsatuv nomidan tashrif buyurdik desa, kiyimlarga 10% chegirma qilib kelishar ekan do'stlar. Mana bemalol murojaat qilishingiz mumkin, men manzilni qoldiraman. Demak, bo'lmasam biz kostyumimizni boshlaymiz. Ketdik bo'lmasa. Mana istirli tomoshabinlar, ko'zlangan manzil, ya'ni biz Leon kafesiga yetib keldik. Mana 11.91 ust taksiga endi yetib keldim. Hozir bo'lmasam biz ichkarini yaqinroqdan tanishtirishga harakat qilamiz. Ismingiz? Ha? Yesenin tanishganimdan xursandman. Biz 8 TV telekanalidan omadli dastavka ko'rsatuvidan tashrif buyurdik. Ovqatlangani kelgandik. O'zi nima taomlar pishatib berdi o'zi? Qaysi taomlar tayyorlanadi? Hamma narsa bor. Mana menyu, ha? Yaqinroqdan tanishib olishimiz mumkin. Mana do'stlar, har xil turdagi salatlarimiz ham bor ekan. Taomlardan Leon blyuda. Nima degani bu? Leon blyuda ichida it jambap, kavoy bar, kurinni bar, go'sht bar, sosiskasi bar. Lekin mana do'stlar, menyu bilan yaqinroqdan tanishib olishimiz mumkin. Bemalol. Xo'p, yaxshi, mana tayyorlash jarayonlari endi tele tomoshabinlarimizga qiziq. Ularni ichkaridan, ya'ni yaqinroqdan tasvirga olsak bo'ladimi ko'rsatuv uchun? Otam bu yerda juda ham ko'p. Hozir biz mijozlar bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nima? Biz ofitsiant kerak edi. Ofitsiant chaqirganmi deysiz? Biz ko'rsatuvdan kelgan ekan. Qissiyo menga buyurtma bersanglar bo'ladi, o'zim olib kelib beraman. Nima buyurasizlar? Birinchiga? Menyu bersangiz. Menyu yo'q, miyada hammasi aytsanglar. Zarasa 2 vaqt ishga kola va? Ha, kola. Tosh o'zingizda kelasiz? Ha, o'zim olib beraman. Seriozmi? Ha, serioz o'zim olib beraman. Bu yaxshi. 2 vaqt ishga kola. Aha. Keyin nomingizni yozib oldin so'rashib qo'yaylik, ismlari? Umarbek. Umarbek aka? Aha. Islom. Islom aka? Anvar. Anvar akamiz? Inomjon. Inomjon aka? Maqsadbek. Ha, Maqsadbek aka, mana kastim shunday kelibdi. Nima bu to'y bo'lmi bugun, nima? Xonandamisizlar, boshlovchimisizlar, nimasizlar? Yo'q, biznesmen. Ha, biznesmen, ovqatlangani keldinglar. Ovqatlangani kostyum shunda kelasizlarmi? Ha, rabochi formada bu. Ha, rabochi forma, mana ko'rdinglarmi? Kostyum shunni rabochi qilishar ekan, gap yo'q ekan, qoyil. Unda ikkita qo'lam bo'ldimi, boshqa hech narsa kerak. Mana biznesmenda faqat ikkita qo'l aytish. Ha, bizlarga shu aytganingizdek ikkita qo'l aytsangiz, pozitsiya kerak. To'g'risini aytaymi? Hazillashdim, biz 8 ta o'tirganida omadli dastavka ko'rsatuvdanmiz. Ko'rganmisiz bu ko'rsatuvni? Omadli dastavkada 11.91 taksi yuz orqali buyurtmani o'ziga topshiramiz. Agar siz ham omadli dastavka ko'rsatuvida ishtirok etishni xohlasangiz yoki buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, mana manzillarni qoldiraman, bemalol teletomoshabinlarga ham ayta olaman. Mana bu manzillarga murojaat qilishingiz mumkin. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishamiz. Sog' bo'ling, biroz chartamang. Ketib turasiz. Biz mana shu Leon kafesida bugun tasvirga olish ishlarini olib bormoqchimiz. Sog' bo'ling, yoqimli ishlaha. Tashabbus. Davolik. Mana istirli tomoshabinlar, bizni birinchi buyurtmamiz tayyor bo'libdi. Qayerga ekan bu buyurtmamiz? Mana manzillari. Ketib bo'lmasam.
egeleri bunlar isteleriyken hazır ularını iş seriyalarını koyarız ve büyütmeni egesiyle topşuramız dostlar. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm, yaksı mısınız? Çerçeve yaksınız mı? İsimleri? Oh, iş seriyaları var etti dostlar. Hey, kaçıp gittiler bana. Kameradan kaçıp gittiler. Çiçeği bekler. Assalamu aleyküm. Yaxshi misiz, charchama yapsizmi? O bemalol ishingizni davom ettirishingiz mumkin? Yaxshi ko'rinasiz. Rahmat, yaxshi. Ismlari? Jorabek aka. Ular bizdan ko'rib qochib ketib, tushing pastga. Ismingizni aytib qo'ying, so'rash qo'ymoqchiman xolos. Jasurbek. Ha? Jasurbekmi? To'xtang. Kim buyurtma qildi, sizmi? Yo'q, Jorabek. Keling, so'rash qo'ymoqchiman siz bilan. Jorabek. Kim? Yo'q, sizning ismingiz? Jasurbekmi? Jasurbek aka, keling, nimaga qochib Ben nimaga qo'rqishadi mendan bilmadim. Kamera, mikrofon nimasidan qo'rqasiz? Pastga tushing. Mana buyurtma bergan ekanlar, mana do'stlar, buyurtma bergan yurtdoshimiz. Mana qabul qilib olishingiz mumkin, Jo'rabek aka. Hozir sizlarga 3 ta savol taqdim etaman. Nimaga qochib ketdingiz? Yo'q, qochib ketdingiz. Ishingiz bormi deb tepada? Kim bor tepada? Yana odamlar bormi deyman, ha? Ha? Ha, savollarni o'qib eshitirishim mumkin, ha? Tayyormisizlar? Agar siz nimaga chaqirdim siz bilasizmi? Agar bular javob bera olmasalar, sizga yordam olishlari mumkin. O'shaning uchun chaqirdim. Nimaga qochasiz? Tayyormisiz? Birinchi savolni o'qib eshitaman. Tayyorman desangiz, boshlaymiz. Tayyormisiz? Aha, birinchi savolimiz bo'lgani uchun osonroq savol. Qo'la biroz ham charchadim. Hosil bayrami qaysi faslda nishonlanadi? Birinchi savolimiz do'stlar. Kuzdami? Kuz faslidami? Hosil bayrami. Aniqmi? O'ylab ko'ring lekin. Siz javobingizchi? Sizniki ham kuz, sizniki ham, ha? Aniqmi? Aniq. Qabul qilingmi? O'ylab ko'ringlar, lekin noto'g'ri bo'lishi mumkin. Hosil bayrami. Kuzda hosil yig'iladi, ha? Aniqmi? Tabriklayman sizni, birinchi savolingizga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi ikkinchi savolni o'qib eshitaman. Bu ikkinchisi mantiqiy savol, juda ham mantiqiy savol. Mantiq o'ylab javob berasizlar. Tayyormisiz? Tuyaqush bilasizmi, tuyaqushni? Tuyaqush o'zini qush deb ayta oladimi? Tuyaqush o'zini qush deb ayta oladimi? Nima deb o'ylaysiz? Ayta olmaydimi? Nimaga? Ayta olmaydi. Aniqmi? Ayta olmaydi, ha? Qafa qilaymi? O'ylab ko'ring lekin. Pulni to'lab qo'yasiz lekin. Aytdim lekin. Ha, to'laysiz, ha? Mana, xo'p, yaxshi, noto'g'ri bo'lsa bular to'laydi, aytdilar lekin. Qabul qilaymi shunda? Ha. Xo'p, yaxshi, ikkinchi savolingizga ham to'g'ri javob berdinglar. Sizni bular bilan bu bilan tabriklaymiz. Ana endi bu uchinchi savol emas. Mashhur bir xonandalarning qo'shiqlaridan parcha o'qib eshittiraman. Tayyormisiz? Dunyo go'zal jonim san bilan, hayot yo'ling bog'laman bilan, orzulari birga yetadi. Yurakda san bu sevgim bilan. Dunyo go'zal jonim san bilan, hayot yo'ling bog'laman bilan, orzulari birga yetadi. Yurakda san bu sevgim bilan. Bilmadingizmi? Yo'q. Siz ham bilmadingizmi? Men bilmasam dedi, bilmasak dedi, bular to'lab qo'yar ekan. Aytdi boshidan. Va'da berdingiz. Mana shu senga javob bera olmasanglar, tamam, keling. Bilmadingizmi? Aniqmi? Aniqmi. Eh. Bu qo'shiq Temur Rahimov tomonidan kuylangan qo'shiq edi. Dunyo go'zal, jonim sen bilan deb aytdi. Dunyo go'zal, jonim sen bilan. Hayot yo'ling bog'laman bilan. Orzulara birga yetali. Yurakda san bu sevgim bilan. Aytilardi, eh. Xo'p, yaxshi, hozir sizni oldingizga 1191 uz taksi orqali yetib keldik. O'sha taksini pulni to'lab qo'ysanglar bo'ldi, muammomiz hal. Ko'rsatuv haqida fikrlaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Barchani 21 mart bilan tabriklasangiz ham bo'ladi. Livon kafesiga omadlar tilaymiz. Hamisha ishlar yurishsin. Aha. Siz ham yana qochyapsiz-da. Ha, uz taksi zo'r, ha? Agar yana buyurtma bermoqchi bo'lsangiz yoki ko'rsatuvda ishtirok etishni xohlasangiz, mana manzillarni qoldiraman, bemalol murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Nasib qilsa keyin ko'rsatuvimizda ko'rishamiz. Yoqimli ishlar unda omad ishinglarga. Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz. Hammani, ha? Rahmat. Sizni ham Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz. Sizni ham. Rahmat. Aha. Rahmat. Ikkalasi ham Navro'z bilan tabriklaymiz. Xayrli kun. Bu nima bu quloqdagi? Qalamda. Nima qiladi u? Qalamchidan. 8 tug'ga omad tilaymiz. Ha, 8 tug'ga ham omad, ha. Rahmat unda. Ketdik bo'lmasam.
Mana aziz do'stlar, pizza tayyor bo'libdi. Bizgami bu pizza? Avval. Ha? Telefon raqamlari? Rahmat. Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ismlari? Noila. Noila? Sulaymon? Sulaymon ismi? Ha? Kunduz. Kunduz? Ay, jancha qizlar yugurib keldi. Keling, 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 keling sizlar. Ismlari? Kunduz? Kim? Yulduzmi, Kunduzmi? Yulduz. Ha, buning Kunduz, sizniki Yulduz, ha? Endi rahmat. Tanishganimdan xursandman. Kayfiyatlar qalay endi? Yaxshi. Kayfiyatlar yaxshi, mana aro darajada. Mana sizlar Leon kafesiga buyurtma bergan ekansiz. Siz 8TV telekanalidan Omadli Dostavka ko'rsatuv ishtirokchisiga aylandingiz. Sizni bu bilan tabriklaymiz. Mana buyurtmamiz pizza buyurtma bergan ekansiz. Mana qabul qilib olishingiz mumkin bemalol. Hozir sizga buni tekin berish variantlarini taqdim etaman. Buning uchun 3ta savol beraman. Agar 3tasiga ham to'g'ri javob bersangiz, mana shu sizga tekin tashakkur qilaman. Kelishdingmi? Topolmasam. Topol. Agar bittasiga to'g'ri javob bersangiz, qanchaga kirishganingiz mana shu? Qancha edi? Ali 9000 so'm bo'lsa, shuni yarimini to'lab qo'yasiz. Agar mabodo ikkitasiga to'g'ri javob bersangiz, sizning oldingizga 11.91 uz taksi orqali yetib keldik. O'shani pulni to'laysiz va 3tasiga to'g'ri javob bersangiz, tekin. Savollarni o'qib eshitaraman, tayyormisiz? Diqqat bilan quloq solasiz. Bu maqol maqomni davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Buzoqni yugurgani samoxonaga. Aniqmi? Qabul qilaymi? Samoxonagachamidi? Qo'yxonagachamasmidi? Yo'q. Aniqmi? Tabriklaymiz sizni. Birinchi savolingizga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi ikkinchi savolni o'qib eshittiraman. Bu mantiqiy savol, mantiqiy emas, oddiy savol. Tayyormisiz? Tayyorman desangiz o'qib eshittiraman. Hindistonning pul birligi bu? Rupi. Rupiymi? Rupiya. Aniqmi? Qabul qilayman. O'ylab ko'ring lekin. Aniq rupiya, ha? Kinolarda ko'rsatadi. Hay, Hindiston kinolarida mana muxlislar ekanlar, gap yo'q lekin qoyil. Bering, bering, borachamizga bering. Bemalol ichkariga kirib yeb olishingiz mumkin. Siz bilan hisob-kitob ko'ramiz. Tushib ketmanglar, xavotir olmang. Sizning javobingiz? Rupiya. Rupiya. Afsuski, siz ikkinchi savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Sizni bu bilan tabriklaymiz. Ana endi bu uchinchisi savol emas. Mashhur bir xonandalarning qo'shiqlaridan parcha o'qib eshittiramiz. Bemalol gaplashib olishingiz mumkin. Telefon ko'p qoldi. Bo'ladi ham, bizda har doim shunaqa. Gaplashib olishingiz mumkin bemalol. Bo'ldi, ha? Tugadimi? Tayyormisiz? O'qib eshittiraman, tayyorman desangiz. Tayyorman. Ha, diqqat bilan quloq solasiz. Erta bahor yomg'irlar yog'ganda, ko'cha atrof gullar bilan to'lganda, ertalabdan magazindan qaytarman, kecha yozgan ashulamni aytarman. Ushbu qo'shiq qaysi xonanda tomonidan kuylangan? Bilasan? Bilasan? Juda ham mashhur qo'shiq, guruh. Bojalarmidi? Aniqmi? Qabul qilayman. Avvalgi qo'shiqlar. Xo'p, yaxshi, siz uchun savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi o'sha qo'shiqni birgalikda kuylab berishimiz kerak bo'ladi. Erta bahor yomg'irlar yog'ganda, ko'cha atrof gullar bilan to'lganda. Erta bahor yomg'irlar yog'ganda, ko'cha atrof gullar bilan to'lganda. Ertalabdan magazindan qaytarman, kecha yozgan ashulamni aytarman. Xo'p, yaxshi, mana 3ta savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Pizza bemalol qabul qilib oldingiz. Mana yoqimli ishtaha, charchamang, omad. Agar yana buyurtma bermoqchi bo'lsangiz yoki ko'rsatuvda ishtirok etishni xohlab qolsangiz, mana manzilani qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'ling, charchamang, omad. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvimizda ko'rsatamiz. Rahmat. Kutmayandim. Ha, kutmagandingiz, ha? Mana 3ta savolimizga to'g'ri javob berdilar, bepul qabul qildilar. Endi mendan yo'lda endi ko'pchilik odam so'rashadi, rostdan ham haqqoniymi, rostdan ham tekin berasizlarmi? Mana aytib qo'ying, teletomoshabinlarim ke tekinmi? O'zi mana boshda ishonmadim. Uyushtirilgan. Ha, uyushtirilgan deb o'yladim. Vay. Lekin ishlarim keldi. Pizzani ko'rsatib qo'ymaysizmi endi teletomoshabinlarimizga? Ko'rsatib qo'ying endi. Ichlarini ochibmi? Bering, bering, hozir beradilar, qaytarib beramiz, qaytarib beramiz. Unda biz ketdik, yoqimli ishtaha sizlarga. Charchamang, omad. Sog' bo'ling. Ha, 11.91 uz taksidan yangilik aytmaymizmi? Aytamiz. Xo'p, yaxshi, o'zingiz ayting. Mana namoz juma kuni. Aha, juma kunlari faqat. Namoz mechitda boradi, namozxonlarimiz uchun bepul olib borishimiz mumkin. Buning uchun siz 11.91 uz taksiga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi, do'stlar. Agar kimda-kim namoz jumaga bormoqchi bo'lsa, bepul yetib olish imkoniyatiga ega bo'lar ekan, do'stlar. Bo'lmasa biz ketdik.
Bo'lmasam ketdik. Mana istirohat tomoshabinlar, biz 3-chi buyurtmamizni o'z egasiga olib keldik. Bular ya'ni buyum bozorida ekanlar, do'konchi bo'lishi kerak menimcha. Hozir ular tomon yo'lga otlanamiz bo'lmasam. 6-chi qatorga yetib keldi, adashmasam. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 329-chi do'kon qayerdan tavsiya bo'ladi, bilmaysizmi? Ko'rinchi. Ismlari? So'rashib qo'ydik hozir. Ha? Kamoliddin? Ha. Nima faoliyat yuritasiz bu yerda, sotuvchimiz? Ha, aylangani keldingiz, ha? Ha, biz 8 ta o'tirganidan olmaydi, dastlab ko'rsatuvdanmiz. Hozir manzil topolmayapmiz, bizga buyurtma berishgan ekan. Rahmat kattakon. Charchamang, omad. Oy, qayerga boryapsiz, shosh. Ismlari? To'xtang, to'xtang. Ismlari? Rahmatulloh. Kim? Rahmatulloh. Rahmatulloh, qayerga boryapsiz buncha shosh? Ha, kimdir qo'yaptimi? Tinchmi? Ha? Bunda nima qochdingiz? Qochmadim. Ha, qochmadingiz, ha? Sekin yuring, xo'p. Yiqilib tushasiz bu yerdan. Charchamang. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ismlari? Qudrat. Qudrat aka, meni ko'rib tanishganingizdan xursandman. Nima faoliyat yuritasiz endi bu yerda? Kiyim sotaman. Ha, kiyim do'kon, o'zingiz sotasiz, ha? Xo'p, yaxshi, mana har xil turdagi kiyimlar bor ekan, do'stlar. Leon kafesiga buyurtma bergan ekansiz, ha? Nima ovqat buyurtma bergandingiz? Mana buyurtmamiz 1191 uz taksi orqali va Leon kafesi orqali olib keldik. Sizga hozir 3 ta savol taqdim etaman. Agar 3 tasiga ham to'g'ri javob bersangiz, mana shuni sizga tekin tashab ketaman. Kelishdingmi? O'zi ko'rganmiz bu ko'rsatuvni? Ha, ko'raman postani. Ha, ko'rgansiz, ha? Demak, bilasiz shartlarni, aytishim shart emas. Demak, tayyorman desangiz, sizga savollarni birinchidan o'qib eshittiraman. Aha, diqqat bilan quloq solasiz. Birinchi savolimiz bo'lgani uchun osonroq savol. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ida nechta rang tasvirlangan? 3. 3 tamidi. Aniqmi? 4 qizil bilan. 4 ni 3 tami? 4 qizil bilan. Qizil bakun o'rtasida. Aniqmi? Xabarim bor, turan ham. Qoyildekin, mana tomirimizdagi qongacha aytib berdilar. Qoyildekin, siz birinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi ikkinchi savolni o'qib eshittiraman. Bu ikkinchi savolimiz mantiqiy savol. Mantiqni o'ylab javob berasiz. Ikkita qo'shnining uyi yonmoqda, biri boy, biri esa kambag'al. Ichki ishlar xodimlari qaysi uyni birinchi bo'lib o'chirishadi? Qaysi birini birinchi bo'lib o'chirish mumkin? Biri boy, biri kambag'al. Ichki ishlar xodimlari qaysi bir uyni birinchi bo'lib o'chirmaydi-ku, ichki ishlar xodimi. Aniqmi? Yo'q, pazarni emas-ku ular. Qabul qilaymi? Yo'q. Eh, afsuski, siz ikkinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Sizni bu bilan tabriklaymiz. Ana endi uchinchi savolni o'qib eshittirsam ham bo'ladi. Bu savol emas. Mashhur bir xonandalarning qo'shiqlaridan parcha o'qib eshittiraman. Bu qo'shiq juda ham mashhur. She'rlarni o'qib eshittiraman. O'sha she'r qaysi xonanda tomonidan kuylanganligini bilishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Agar tayyorman desangiz, o'qib eshittiraman. Arazladingmi? Arazladingmi? Nechun xafasan? Yuzingni burding, eh, mendan qochasan. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir ostida keting deding. Mayli ketaman, menda yonni qaydan topasan? Ushbu qo'shiq qaysi xonim? Mayli ketaman, menda yonni qaydan topasan? Juda ham mashhur qo'shiq. Bugungi kunda qaysi bola? Jasurbek Mavlonov. Aniqmi? Jasurbek Mavlonov edi. Qabul qilaymiz. Davom, mayin, mayin. Qabul qilsammi? O'ylanib ko'ring, lekin noto'g'ri bo'lsa pulni to'lab qo'yasiz. Ikkita savolga to'g'ri javob berdingiz. Agar mana shuni sizga ham to'g'ri javob bersangiz, tekin bo'ladi. Aniq-a? Tabriklaymiz, siz uchun savolingizga ham to'g'ri javob berdingiz. Ana endi o'sha qo'shiqni bir yerda kuylab berishimiz kerak bo'ladi. Tele tomoshabinlarimizga. Bo'ldi, men chaqib turman. Ha, bilmaysizmi? O'rgatib qo'yma. Mayin, mayin, mayin. Yog'ib keldi yomg'ir, seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Arazladingmi? Nechun xafasan? Yuzingni burding, eh, mendan qochasan. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir ostida keting deding. Mayli keturman, menda yorni qaydan topasan? Ey qo'y, lekin bravo, gap yo'q. Mana 3 ta savolimizga 3 ta savolimizga ham to'g'ri javob berdilar. Sizni bu bilan tabriklaymiz va Leon kafesiga yana buyurtma berishingiz mumkin. Bizni mana shunday kiyimlar bilan ta'minlayotgan polo do'koniga ham tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Va sizni oldingizga hozir 1191 uz taksi orqali yetib keldik. Bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. 1191 uz taksi tomonidan juda ham katta yangilik bo'lyapti. Agar siz juma kuni, har juma kuni
Juma masjidiga namozga bormoqchi bo'lsangiz 1191 ustaksiga bemalol murojaat qilib, tekin yetib olish imkoniyatiga egasiz. Nasib qilsa keyin kurslarimizda ko'rishamiz. Mana manzillarni qoldiraman. Rahmat sizga ham. Omad savdoingizni bersin aka, yaqinda ishlar. Aha, sog' bo'ling. Xudo xolasa. Mana istirdi tomoshabinlar, bizni bugun ko'rsangiz ham o'zingiz foydasi. 7 do'stlar bizga yaqindan yordam bergan qolaversa bizning bosh homiyimiz 1191 ustaksi va Leon kafesiga alohida minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz do'stlar va bizni mana shunday kiyimlar bilan ta'minlayotgan bolo do'koniga ham alohida tashakkurlarimizni izhor etib qolamiz do'stlar. Agar siz ham Omad dasturiga ko'rsatuvda ishtirok etishni xohlasangiz yoki buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bizga, ya'ni mana bu manzillarga murojaat qiling. Sizlar bilan esa roppa-rosa bir haftadan so'ng ko'rishamiz.